Ko'zimda yosh. Qo'limni ushlama, mol. Ajralishar bir-biridan sinfdosh. Ey, sinfni eng xunuk qizi men bilan qolib ketdi. Men bu bilan chiqmayman. Maktab binosi ham. Men kim bilan chiqaman? Barnorbay kechikayapti. U hali ham salonda tanlazanyapti ekan. Sen chiqaver, u baribir bo'yni kir borlar bilan birga chiqmaydi. Yur, sassiq. Mendona ko'yidan, Olinarim bo'yidan, Andijonga yetolmay Misolingni o'yidan. Mendona ko'yidan, Olinarim bo'yidan, Farg'onaga yetolmay Misolingni o'yidan. Ya Sumbula, sen ham salonga bordingmi? Ha, ishlamayaptimikan? E, og'zingga javob. Ya, hazil, hazil. Salonchini pudrasi kam ekanmi? Nimaga? Beting oppoq, bo'yning qop-qora bo'lib qolibdi. Bugun ichishni tashladik, выпускной ni boshladik. Endigi so'z navbatini uyda egasi taomga beramiz. Marhamat. Ha, mana bitiruvgacha yaxshi bo'lyapti. Lekin bedani bosmalading, olmani jemalading. Birovingni ko'rib qolsam, oyog'ingni chillik qilaman. Ana Mag'firat qizi ham chiroyli qiz bo'pti ya. Ana Mag'firat opani qizi Aziza ham chiroyli, lekin oyog'ida juni borda, jo'ra. E, birgacha qiz bola ham yetmaydi, sal hayo bilan ayt. Tuk de. Ha, o'sha tukini olib kelsin-da выпускной ga, ya. Bola, chiroyli turinglar-da. Bir haftadan keyin uylaringga kasitasi keladi. Ko'rdingmi, birgacha hali shunaqa.